yil bilsam, mana senda bitta gapim bor. Mana ham sizda gapim bor. Yo'q, Sayid. Yo'q, siz eting. Yo'q, Sayid. Yo'q, siz eting. Sayid. Yo'q, siz eting. Etasanmi yo'qmi? Yo'q, o'zingiz eting. Mayli, men senga bitta iPhone 13 Pro Max oldim. Rosta, menga ham. Rahmat. Men Sayid. Men sizga yomon xabarim bor-da. Qanaqa yomon xabar? Mani uydagilarim yerga berishyapti. Voy bo'ldi, unaqangi siqilasiz deb o'ylamadim. Yo'q, men senga emas. iPhone 13 Pro Max'ga siqilyapman.